Oy, chiqib bu yoqqa deyapman. Qornim to'q. Ana, anajaning. Zot oliylari, ehtimol men yanglishayotgandirman, lekin qiz bolani ko'nglini olmoq uchun boshqacharoq yo'l tutsangiz bo'larmidi? Iltimos, o'zingizni iltifotli, nazokatli qilib Ko'p bo'lib qolyapman, nima dey? Harom. Yumshoqroq, muloyimroq. Bu yoqqa chiqdi ham jon, bu yoqqa chiqdi. Yo'q. Yanayam yumshoqroq, mayin ovoz bilan. Quyonjon, bu yoqqa chiqdim, quyonjon. Bu yoqqa chiq, quyonjon, bu yoqqa chiqdim. Iltimos qiling. Iltimos. Yo'q, rahmat. Ana, janingiz. O'tiraveraman. Nyang, nyang. Ulan pashon narsa boshimdan hozir. Siz tanishuvlari ko'ngildagidek bo'lmadi.